Assalomu alaykum, akalar. Bu Labo'yimiz ham yondi, O'zbekiston Labo. Mana установка lari mana shu, xudo xohlasa, yangilik qilingan воздух bilan mana yonishlari. Mana motor ishlashi, xudo xohlasa. Пробег i 108 309 kilometrda motor qilindi. Qo'yilgan запчасть lari mana, akalar. Shuncha запчасть qo'yildi. Usta haqisi 1,5 millionga qilindi. Mana, aka, 38 xil narsa olindi, aka. Выжимной вилка siga dori almashdi, aka. Yangi, коробка dagi. Yurishi в общем go'zal chiqdi. Egasini nomerini hozir yozib ham qo'yaman. A qilgan ishini hammasi maqta oladida, u yoq bu yoq deydigan gaplariga. Har bir mashinaning egasini nomerini ham yozib qo'yaman endi. Konkret va aniq bilish uchun. 5 so'm sarflasa ham, 10 so'm sarflasa ham egasi to'g'risini aytadi, o'zgargan, o'zgarmaganini. Mana shu ustaxona. U Matizimizdan motor, bu Damazimizdan motor. Jent, Gentramiz коробка qilinyapti. Bunga klapan qilinyapti. Uni Gentramiz.